Mana intervyularımı eşitip, mana ibaralarımı kaytar yapsınlar, mana sözlerimi kaytar yapsınlar. Yıldız bu mesela, lakin babı kaytar yapsınlar. Üçte adam, törtte adam canlı yetedi. Bittesi Yıldız Osmanov olsa, bittesi milyon. Yok, dizayn, bunlar canlı konserler. Onlarla hiç kaçan 100% aplata kaldırmış gerek. Onlarla yaramını kılış gerek. Çünkü onlar icat kılırlar. Kagenliğe basış gerek. 100 milyon nakit boş gerek. Lekin icadı izge tanqid bo'lgan mı? Aynen icadı izge. Savoliz ne oran çoğaz mı? Siz fakat emotsiyani so'rashingiz mumkin, xolos. Üç günden beri şey etmem. Yıldız apamı cüdeyim hürmet kalama. Üç günden bilet satı olasın mı yok karındaş mısın? Vay keçiler satı olamam. Yapırat ki anca olardı vaadı bakır olardı. Yıldız apam şuna kuzun yum ketu attı. Akırı payıttı. Çünkü uzun bilvamızı. Pastan ofki kılın attı de. Kata halasın uyumaz ki. Kiptiri törttesi, törttali müzikantdan ketu kanser tut ketu. Taşı repetizde kim edin sanatkarlar var. Şu kanser kunu keledi. Biz tenge, lekin o kishining bitta harakatini biz qila olmaymiz da. Yulduz Usmonovaning sirini bilish uchun ularni ham ishga solib ko'rishadi, bilasizmi? Taxminan qanchadan qanchagacha pul sarflaringiz bu safar? Вы из Казахстана приехала специально на концерт Yulduz Usmonova. Вообще красивый, красивый. Bu narsani aytishim kerak, bugun aytilgan qo'shiq mumkin ertaga aytilmaydi, o'rni alishib ketaveradi. Ani til ojiz, man ta'riflab bera olmayman. Butun bizdan negativlar chiqib ketdi, sog'lig'imiz tiklandi. Juda kamdan kam, lekin aralashgan payt bo'lsa qirilishib ketamiz. Ребята, это наш торт. Orzularingizni Xon saroy bilan amalga oshiring. Ko'rkam, sifatli va eng asosiysi ishonchli uylar. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Bugun biz Xalqlar do'stligi san'at saroyidamiz. Hayoti davomida Xalqlar do'stligi san'at saroyida eng ko'p mezbonlik qilgan, eng ko'p kunlik konsert dasturlarini boshlab bergan va ularni davom ettirayotgan. Aynı kunlarda ham ushbu san'at saroyida 16 seansdan iborat bo'lgan eng ko'p kunlik konsert dasturini taqdim qilayotgan xonanda O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti, Tojikiston, Turkmaniston va Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Usmonovaning navbatdagi yakkaxon konserti bo'lib o'tmoqda. Biz konsert dasturining 1-chi va 3-chi kunida mehmon bo'lib, sizlar uchun konsert dasturidan eksklyuziv lavhalarga va intervyularga boy bo'lgan reportaj tayyorlash harakatdamiz. Demak, yaqin daqiqalar ichida bizdan uzoqlashmang. Biz boshladik. Toshkentda juda ham bir chiroyli qor yog'yapti. Juda ham chiroyli. Demak, biz boshladik. Mana Allohni Allah yüzümüzü yok çıkarsın. Amin. Yurtumuzda bayramlar yaşat nasip olsun. Halkın ez zaman gelip ez zaman ülkeye tuvasın çünkü oynayıp gülüp ötküz olaylık. Allah Allah. Раз, два, три.
Bir karar.
Alo. Ha, assalomu alaykum. Ha, kompyuter sotib olgan ekandim. Qayerdan? Albatta apagadan. Nimaga apaga? Ha. Hozir tushuntirib beraman. Birinchidan, do'kon assortimenti to'liqligidan tashqari, bu yerda noodatiy mahsulotlarni ham uchratishingiz mumkin. Do'kon juda chiroyli va keng. Chill zonalardan tortib, mahsulotlarni tez qilib ko'rish imkoniyati ham mavjud. Uchinchidan, o'z ishini yaxshi biladigan mutaxassislar. Ular nafaqat mahsulot sotishni, balki kompyuterning har bir qismini yaxshi tushunadi va sizlarga barchasini o'zi o'z qo'llari bilan o'rnatib beradi. Rahmat. 4-dan bu servis, ya'ni kafolat va butun O'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib berish xizmati. O, tayyormi? Ha, aytgancha, hali biror mijoz apegidan norozi bo'lib ketmagan. Ha, umuman olganda, apega haqida o'zimga o'xshagan blogerlardan yaxshi taassurot qolgani ushbu brendni tanlashimning asosiy sababidir. Rahmat. Ochig'i konsertdan avval Yulduz Usmonova bilan intervyu qilishga biroz cho'chib turaman. Sababi kayfiyatlarga ta'sir qilmay, har holda jonli ijro, juda ham shuncha odam mas'uliyati bor. Birorta savolim kayfiyatga ta'sir qilib qo'ysa, bu konsertni umumiy kayfiyatiga ta'sir qilmasin deyman. Lekin shunday bo'lsa ham bugun mana oxirgi kun va konsertdan avval intervyu olishga qaror qildik. Sababi konsertdan keyin Yulduz Usmonovani ushlab bo'lmaydi, bu yerdan darro ketib qoladilar. Avvalambor assalomu alaykum. Salomatmisizlar? Opajon, salomatmisiz? Omonmisiz? Charchamayapsizlarmi? Charchamayapmizmi? Bugun oxirgi kun, xudo xolisa. Bu yil programmasi. Ha, albatta. Kayfiyatlar qanaqa o'zi umumiy? To'g'ri aytaymi? Albatta. Zo'r ko'pchilik mana xafa bo'lyapti konsert tugatganiga. Men xursand bo'lyapman, chunki asos yuk mana bo'yinda bo'lgani uchun. 100% jonli shanglash har kuni oson emas. Albatta, albatta. O'sha uchun ham konsertdan avval siz bilan intervyu qilishga biroz qo'rqib turaman. Sababi kayfiyatingizga ta'sir qiladigan. Yaxshi bugun. Ha, yaxshi, ilohim yaxshi bo'lsin. Chunki shuncha odam mas'uliyati bor-da bu yoqda. Mas'uliyat bor-da. Mana shu har qanday to'y, boshqa konsert, bittalik konsertlarda shuncha mas'uliyat yo'q. Mas'uliyat aynan mana shu yerda hisobotda bo'lib qoladi. Bo'lmasa hisobot konsertda ham emas, nostalgik konsert. Lekin mas'uliyat bor-a, bitta men emas-da. A bolalar hayajonini ko'rmaysizmi? Ne jonli konsertda bittasi tiq, bittasi piq bo'lib qoladi-da. Shunisi bilan jonli konsert. O'zingizda bo'lmadimi shamollash, qanaqadir gripp? Ha, o'rtada bo'ldi. 2 marta ustma-ust bo'lib qoldi. Qorlar yog'di-yu. Ha, sovuq kunlar bo'ldi. Ha, o'sha 4 ta soat darildi. Men tag'in ham Allohning iznila ushlab turdim o'zimni. Lor vrachimiz bor, bugun onlaynda ko'rsataman. Shu lor vrach yaxshi baraka topsin avvalalloh. Ushlab turdi u ham imkon qadar. Xo'p, bugun oxirgi kun, shu konsert dasturining oxirgi kuni va nima qiyinchiliklari bo'ldi, nima oson taraflari bo'ldi? Umumiy olganda, xulosa qiling. Umumiy olganda konsertlar yengil o'tyapti, lekin qiyin tarafi baribir javobgarlik. Nima deydi? Bitta nafaqat konsert qo'shiqlari ketadi. Hali gapirmasang konsert o'xshamadi degan kunlari ham bo'ldi odamlar. Hali gapirsang gapingga osiladi, boshqa qiladi. Qiyinchilik taraflari shu bo'lsa kerak. O'ylab gapirish kerak, fikr qilish kerak. Konsert bilan birgalikda yana har bitta gap tosh taroziga qo'yib, grammini o'lchab aytish kerakda. Ha, ash taraflari, mushkillik taraflari bor. Endi keyin qiyin taraflari mana sahnada sirpani tushmaydiysan, pason ham buzilmaslik kerak, qo'shiq buzilmaslik kerak. Shu bilan birgalikda nechtasi mana yiqilib tushib, sirpani tushib, yo Allohga shukr biz yiqilmadik-ku, bir ikki sirpandim lekin men ham. Mana shunaqa o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, lekin yaxshi. Biz ko'pchilik bo'lganimizga qaramasdan 100 dan ortiq odam ha? Yo'q, ko'p. Mana men sizga sanayman, aytdim, hozir mana shu yerda сколько у нас в оркестре 60 70 60 Ustasi kelib ketib. 150 ta odam bor. 150 tadan ko'p. Keling, assalomu alaykum. Mana musiqa rahbarimiz Otkirjon keldilar. Kutib turdik hozir. Raspevkani boshlaymiz. Jetta bir 200 ga yaqinda va 15 ta bular xor. Mana chetda o'zida siz hali o'yinchilarni qo'shsangiz 200 dan oshamiz. To'g'ri. Siz bilan shu konsert oldi intervyuga tayyorgarlik ko'rdim-da endi boshqa intervyularni ko'rdim, boshqa qildim. Aynan konsert oldi va bir narsani o'ylab qoldim. Shu paytgacha endi misol gaplaringizga tanqidiy gaplar bo'lgan. Lekin ijodingizga tanqid bo'lganmi? Aynan ijodingizga, yaratgan qo'shiqlaringizga. Yo'q, endi men birin
birinci çıkkanımda ufakta müştüm jurnalları bulardı. Kalk ne var, ne mege koktıraman diyaptı deyip, tezkeresine alıp kop kottak işte yazgın payetler bugün. Lekin kengin, şunlar bana ozu yıldız yıldız kılı erkeleti oluyordu. Başta şimdi şuna kadar, şuna kabul edildi. Lekin koşullarga tanqid bulmagan, koşullar da şairler yazgın. Bugün bolsa şairlerge buluş gerekdi. Lekin şairlerimiz bu, ne dedi, cenzurasız yazılmazdı. Bu hammasi filologiya kuchligida o'sha paytda. O'shaning uchun tanqidlar bo'lmagan. Lekin gapirgan gapimga tanqid bo'lgani bilan siz tan oling, bir yildan keyin qabullanib yashaydi. Uzog'i bir yildan keyin. Chunki fakt ostaytsa faktami. Siz novvat deganingizdan og'zingiz asal bo'lmaydi. Qalampir bo'lsangiz qalampir deyish kerak. Siz men endi voy novvat qiz desam, o'zi qalampir bo'lsa, ko'cha qizi bo'lsa, ko'chadagi axlati bir kun chiqib keladi uni har qancha maqtasang. O'shaning uchun fakt ostaytsa faktami, men ham yurist bo'lganim uchun, san'atkor bo'lgandan tashqari ham yuristman. O'shaning uchun bilaman yuzaga suzib chiqadi hamma narsa. Shila, не спрячешь deydi-ku. Assalomu alaykum azizlarimiz. Hamma-hammalaringiz xush kelibsizlar. Boshimiz ustida joylaringiz bor. Bugungi oqshom Ben bu seferki konseptlerimiz fakat sizlerge keyfiyet bağışlar. Bugün Allah'ın cuma günüsü de yorumlu korları yağdı. En kerege güzel kevaliler konsepti çırağıyla ötkezip güzel büyüge yetuvaliler diyemiz konsepti baştan. Yakış keyfiyette demaliler. Bugün ilacı varca köprak koşuğa gittip kamerak yapmışken hareket kılamız. Çünkü koşuklar köp, bunusunu kessem, bunusu kopyeti yaptı, bunusuna ekmesem, bunusu kopyeti yaptı. Ve bu nesana ayıp etmişim gerek, bugün aytilgan qo'shiqma bugün ertaga aytilmaydi, onu arışıp ketaveradi. 50'den oshiq qo'shiqlar tayyorlab qo'yganmiz, o'rnini arıştırıp shaxmatlab ketaveramiz. Все будем исполнять. Tarixda nima qolish kerak bo'lsa, imkon qadar artishga harakat qilamiz. Sizlar hammalaringiz xush kelibsizlar. Sovuqda kech qolganlar sekin-sekin kelaveradi. Xush kelibsizlar, deb qolaveramiz. Konsertimiz sizlarga xabar. Xolasa bugun yelkadan tog' ag'darilgan kun. O'zi umuman 14 kunni taassurotlari qanaqa bo'ldi? Xulosasi qanaqa bo'lyapti? Xo'p, nima og'ir, nima yengil taraflari bo'ldi bu konsert? Og'ir tarafi sahna orqasida bo'ladi. Yengil aslida og'ir taraflar. Endi boshlanishida juda chiroyli boshlandi. Qor yog'di, tugaganda qor tugadi. Endi shu pervallar yopilib, u qilib, bu qilib bir narsalar qilib o'tkazdik. Muxlislarga katta rahmat. Kelganiga shuni qor yomg'ir deb hammasini bir chekka qilib kelganligiga kattakon rahmat. Shundaqa masalalar ko'p bo'lib turadi. Ya'ni biz konsert boshlasak, bahorda boshlasak yomg'ir boshlanadi, 1-kundan oxirgi kunga yomg'ir. Karantinga to'g'ri keladi, karantin yopiladi, karantin ochilishi. Biz ochamiz, mana shunday ishlar ko'payib ketdi. Mayli, bu safar boshqacharoq bo'ldi. Juda katta orkestrni nima bilan o'tirdik? Simfonistik orkestr bilan ishladik. Pashta 130 tacha yaqin orkestrli xorlar, vokalistlar o'zimizni eski nimalarimiz, sostavdagi odamlarimiz hammamiz birgalashib o'tkazyapmiz. Mana oxirgi kun xudo xolasa tugatamiz. Bay bay deymiz, ketamiz. Mana 2017-yildan buyon eng ko'p mana endi zapretdan ochilgandan keyingi eng ko'p kunlik konsert dasturlari o'zingiz tashkil qilyapsiz. Shular orasida, shular ichidagi eng qiyini qaysi bo'ldi siz uchun va nimaga? Bu nostalji konsert, ya'ni shu necha 6 yil 7 yil bo'lgan bo'lsa to'xtamasdan berayotgan bo'lsak, bu nostalji 8 yil bo'ldi. Nostaljimizni qiynalmadik. Qachonki yangi programmada juda qiynalamiz, chunki yangi ashula bo'ladi-yu, yangi ashula bo'lgandan keyin birinchi eshitdi odam hech nima tushunmaydi. Chunki bu ashula yoki musiqa shunaqa narsaki, eshitgan paytda shu davrga yetib borasiz. Misol uchun hozirgi nostalji ashulalar 10 yil oldin eslab borasiz. Va mana shunday hayotim bo'lgan deydi. Shuning uchun bu konsertda juda oson o'tdi bunisi. Eng qiyinlari shu 2016
2017'ler juda qiyin bo'lgan, chunki yangi ashula bo'lgan. Shunda men chunki shu paytda aytardim, hamma aytardim, ashulani 1 yil oldin chiqarish kerak, 1 yil oldin chiqarish kerak, odamlar quloqiga yetib olish kerak. Shuni hissi ichiga olish kerak desam, yo'q, unday bunday rosa boshim og'ritishdi. Keyin mayli deb, keyin oxiri shunga o'tish boshladi, chunki har oy premyera qilib, har oy premyera qilib odamlar quloqiga tushirish uchun harakat qilganmiz. Atak eng og'irish 2016-2017'ler bo'lgan. Chunki karantinga kirish, karantindan keyin odamlarga pulni qaytarish, orasida pulimni ber, uni ber, uni ber, shunaqa juda ko'p g'alvalar bo'ldi. Men o'zim lishni o'zim qorlarda olib berganman odamlar pulini. Yo'llar galolet bo'lgan paytlarda, shu paytlarda qish paytga kelyapti, pullarimni berdi deb olib borib, o'zim bittalab topshirib chiqqanman hammasini pulini. Keyin yana shunaqa yana davom etdik. Boshqa masalasi yo'q. Bu ma'lumotni hozirgina bildim. Juda ham yangi ma'lumot. Deyarli 100 ming dollarga yaqin biletni shundoq tarqatadi. Shunda endi nima desa, chunki o'zimiz yaqinlar bilet ber deydi. Xo'p deymiz, beramiz, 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 lekin orqadagi rasxod bordi. Shuning uchun juda katta rasxodlar bor. Mayli, demak, shular so'rayapti-yu. Ertaga so'ramaslikdan xudo saqlasin. Mayli, addushi beramiz, hech qancha nolamaymiz. 500 ming so'rasa 500 ming beramiz. Hech qanday muammosi yo'q. Bu narsani endi baribir endi o'zimiz tanish ko'p odam tanish ko'p bilet beradi. Boshqa nima qila olamiz? Menimcha Yulduz Usmonovaning konsert dasturini ko'rish uchun deyarli barcha san'atkor kelish niyati bo'lsa kerak, lekin negadir san'atkorlarni ko'rmaymiz-da. Nima uchun ular taklif qilinmaydi? Chunki bitta narsa bor-da, unga kerak bo'lsa ustozni ko'rish. Shunday san'atkorlar bor. Olyapti, ular kelib ketyapti, misol bir ikkitasini ko'rdim. Qaysi san'atkorlar kelib ketyapti, misol uchun. Lekin million pul berib bo'lsa ham olib kirish kerak. Qachonki tekin berasiz-ku, misol uchun, mana kirib keting desa, shunda to'y chiqib qolsa turib ketib qolayotganlar bo'lyapti. Boshqa konsertlarda ko'ryapmiz. Misol uchun, hammasi Moldopa kelmayapti. Moldopa konsertga biletni beryapman men sizga, lekin to'yim bor deb ketadigan bo'lsa, biletni bermayman sizga dedim. Yo, o'tiring, yo, keting. Chunki bu men ko'raman, birinchi qator hamma san'atkorlar qo'yadi. Konsert oxiriga qolganingizda bu soat 8-9 da boshlanadi. Birovlari qochishi boshlanadi. Lucha o'zini puliga sotib olsa, o'zi qadrli bo'lib keladi, ko'radi. Chunki bu yerda katta dars bor-da. Chunki bunaqa san'atkorlar 2-3 ta Sheral Jo'rayev, bular hozir ilmini, bilimini olib olish kerak. Qanaqa sahna turishini, misol Firdavs degan o'rtog'im keldi, san'atkor. U ham kelib sahna orqasida ko'rib ketay deb, u ham xursand bo'lib ko'rib ketyapti. Shunaqalar, men aytaman, kelinglar, oldinda tushmasa orqadan ko'rib ketinglar. Nima bo'layotganlar ko'rlaring. Ertaga sizlar ham shu konsert qilasizlar. Konsert qilish oson emas. Haligi muloqotdagi xalq bilan gaplashish o'rganlari, shunaqa narsani o'rganish uchun kelib ko'rish. Men tushunmayman shu narsaga. Hammaga tekin bilet tarqatavering san'atkorlarga. O'zlari kelsin, tomosha qilsin, ketsin. Men o'zimcha qarshiman tekin berishiga. Bahrom akani bu konsertda ko'raman deb umuman kutmagan edim. Birinchi marotaba sizni konsertda ko'rishim. Konsert qanaqa bo'ldi? Fikrlaringiz qanaqa? Konsert zo'r bo'ldi. O'zi jonli ijro shaydosiman. Juda ham Yulduz Usmonova har doim hali energiyalari kuchli va buni his qilib hali jonli ijro etishga har doim ishtiyoqimiz kuchli. Juda ham zo'r bo'ldi. Mana do'stimiz Jamshid aka Moskvadan mehmonlarimiz bor edi. Shunga oilaviy hordiq chiqargani keldik. Konsert juda ham zo'r bo'ldi, mazza qildi. To'g'rimi? Sizning fikrlaringiz qanaqa? Konsert juda ham zo'r bo'ldi. Biz Moskvadan keldik konsertga. Oilaviy. Yulduz opaga yangi energiya, yangi kuch, yangi ohang tilaymiz. Bugun davrani yondirdi.
Juda bir xijolatli, lekin hozir intervyu olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Fikrlaringiz bo'lsa aytib keting. Konsert qanday? Yaxshi, yaxshi bo'ldi, zo'r bo'ldi. Rahmat. Sizdan keldik. Sizdan men. Mazza qildik, rahmat. Salomat bo'ling. Ha, tinch bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Fikrlar bo'lsa bemalol aytib kelsangiz bo'ladi. Salom. Xudoga shukr, rosa ham yaxshi o'tdi konsert. Bu konsertni biz 2 oy oldin bilet olib qo'yib, 2 oy kun sanab, soat sanab o'tib kelgandik. Yetib keldik. Toshkent viloyatidan, Piskent tumanidan. Yulduz Ismonovani 30 yildan beri eshitamiz, muxlislarimiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisizlar, omonmisizlar? Konsertga qayerdan keldingizlar? Konsert qanaqa bo'ldi? Konsert juda ham yaxshi bo'ldi. Biz Qo'qondan keldik, to'g'riroq Yaypandan keldik. Yulduzxonga rahmat. Aynan konsert uchun. Rahmat hammalariga. Juda yaxshi bo'ldi. Yoshlar eshitaman. Yoshligimdan beri chiqqanlardan beri. Assalomu alaykum. Biz Qozog'istondan keldik Rusmonaga. Qanaqa bo'ldi konsert? Zo'r bo'ldi. Qozog'istondan ham ko'p eshituvchilar. Zo'r. Rahmat, rahmat katta. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz Samarqand Al-Buxoriydan kelganmiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Ishingiz yaxshimi? Charchamanggina. Gal konsert. Yulduz Ismonova aytdilar, 40 yillikni konserti bu dedilar. O'zim men 40 yildan buyon Yulduz Ismonova qay darajada o'sdi, qay darajada o'zgardi? Biz eshitdik boshiga, gap yo'q. Qachon nima yoshlik tark etmagan? Shunaqa. Malades. Rahmat. Motivatsiya sizlar. Rahmat. Sizlar zo'r bo'ldi. Zo'r ko'taring kayfiyati bo'ldi. Salomat bo'ling. Yanada bo'ldi shuni xohlaymiz. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Konsert haqida fikrlaringiz qanaqa bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Butun bolaligimni eslarim. Kichkinaligimizdan eshitib katta bo'lgan ashulalarimizni eshitdik. Nostalgiya deb bekor qo'yishmabdi otini. Vashche zo'r. Vaypi boshqa qachib etdi. Rahmat. Tugashini xohlamadik. Afsus tugadi. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Konsert qanaqa bo'ldi? Konsert zo'r. Rahmat kattakon. Vobshe zo'r bo'ldi. Вообще фокус faqat nostalji bo'ldi i potom oxiriga kelganda energiya oshdi. Вообще chotki bo'ldi. Hammaga rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Salomat. Hammalaringiz sog'salomat bo'linglar. Konsert qanaqa bo'ldi? Juda zo'r konsert bo'ldi. Alloh sizlardan rozi bo'lsin hammalaringizdan. Ilohim hamma vaqtlar ham sog'salomat bo'linglar. Xalqning xizmatiga bo'linglar. Yoqmagan tarafini ham aytinglar, nimadir yoqmagan bo'lsa. Yo'q bo'ldi. Hammasi yoqdi. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapiring, gapiring. Yo'q, zo'r bo'ldi. Qiddam oldi, qo'shiqlarni eshitib. Rahmat. Assalomu alaykum. Biz Farg'ona viloyati Suv tumanidan keldik. Aynan konsert. Aynan. Zo'r konsert. Vafshe Sarikanda Bapesh. Sarikanda Bapesh. Zo'r. Rahmat. Bolamdan ham so'rang-chi, nima deyar ekan. Mana shu bolamdan ham so'rang. Mana Tojikistondan kelgan. Hamma yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yashanglar. Rahmat. Har doim qo'ymaysiz. Ushama o'lim, ushama otaja. Konsert qanaqa bo'ldi? Konsert zo'r kanadan keldik, zo'r bo'ldi. Konsert juda yaxshi bo'ldi. Rahmat. Butun nasadashlar hammaga ma'qul keldi. Yulduz xonimga kuch-quvvat bersin. Men kelaman, charchamayman. 3 kundan beri shetdaman. Yulduz opamni juda ham hurmat qilaman. 3 kundan bilet sotib olasizmi yoki qarindoshmisiz? Voy, kechirasiz, sotib olaman. Ha? Rostdan 3 kundan beri mana anaqa kamerani ko'ringlar. Ha, filarmoniya ishxonada ishlardim o'zi. Filarmoniyada xor orkestrlardi. Man qizim Kasimyer Nafosat. O'zim ham ishlaganman, pensiyaga chiqqanman hozir. Juda ham yuzga kirdilar. Rahmat. Men bilan baravar ekanmiz 63. Ha. Shuning uchun xursand bo'lib kelib ketib, mazza qilib ketyapmiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Iloji bo'lsa ertaga ham kelaman. Ha. Rekord, gap bo'lishi mumkinmi? 10 kun bo'lsa 10 kun kelaman. Rahmat. Joni zamon bo'lsin. Rahmat. Yaptım derim, yaptım ben derken, her ben derim.
Hop 2-3 yil konsert faoliyatidan dam olaman degan gapni ham aytib o'tibsiz. 2-1 yil dedim. Men endi nima uchun sababi bor buni? Har yili bir xil mana shunaqangi chiqurishimiz yaxshimi? Ya keyingi programmalarda bir 10-15 ta hitlarni yaratdi bir yil, bir yarim yilda. Güzel şekilde çıkan yaxshimi? Boshqa konsertlarda ko'ramiz, dünya kezamiz deyapman muzikantlar bilan. Bor mana kezyapmiz, konsertlar bor. Çetellerde. Ozgina men aytgandek u ya bu yoqqa va'da qilib qo'ygan ishlarim bor, planlar. Ularni qilishim kerak, ishlash kerak. U ham bir vatan uchun kerakli narsalarda. Vatan uchun kerakli narsalar bo'lgani uchun shuning uchun pauza, dam olish. O'lmasak albatta davom etamiz. Hech lekin men 2 yildan beri otpuska nima ekanligini bilmayman. Ozgina dengizda havosiga chiqmasam 40 yildan beri o'sha bahorda nafas qisish kasali bor. Bronxa qisadi. Endi ozgina dam olishim kerak. Endi yangilik chiqaraylik. Maslahat qilib qildim bolalar bilan. Muzikantlar ham kelinglar dam olaylik dedi. Chunki mana qarangda, mana hozir konsert tugaydi. Aslaga tushuntiraydi. Haliga o'zbekcha qilib, to'poriq qilib. Mana hozir konsert tugaydi. 5-6 to'yga boramiz. Roza, Rozadan keyin yana 1-2 oy to'ylarga yo borsang borasan, bormasang bormaysan. Yana 5-6 ta bo'lsa, maksimum bo'lsa prezentatsiya bo'ladi. Sentabrdan programma yig'ishga o'tirish kerak. Bu degani aranjirovkaga unga ber, aranjirovkaga bunga ber. Muzikantlar ham bir-biridan ko'yini aytayapti-da. Sal haliga faqat ishda ko'rishib, qolganiga anaq qilsak, 1 yil sog'inib kelamiz biz ham. Muxlis ham sog'inib bir yangi ozgina bo'lsa ham yangilik kirsin deyapti. Shu bemaslahat bo'lmadi. Maslahat qilib qildim. Muzikantlar ham jon deyishdi chunki oila bola chaqasini ham ko'rmay qo'ydi. Mana bu yil sezonda ko'rgan bo'lsangiz, uyga kirganimiz yo'q. Chimadan alishtirib ketdik xolos yo'l-yo'lakka. Bola chaqasini, xotin bola chaqasini ko'rmaganlar bor. Shunaqa bo'lib qoldik-da endi. Kerak bu dam deb o'ylayman. O'zi siz uchun qanday konsert zo'r o'tgan hisoblanadi? Men uchunmi? Xalqimiz rozi bo'lib chiqib ketgani demak zo'r. Men hamma qo'shig'imni sevib kuylayman. Men sevmay kuylamadim. Hayajondan bir xil paytda tepamda tomog'im tiqilib qoladi. Yo'qsa balg'am turib qoladi. Shamollaganimda balg'am turib qolib qiynaldim. O'shaning uchun bilgan bo'lsangiz, bunday qilib mikrofonda olib aytaman. Qilaman. Balg'ammi? Endi aytaman. Bilgan yo'q. Bildirganimiz yo'q. Lekin eng keragi istima bilan chiqmadim. O'sha yaxshi bo'ldi. Bo'lsam oldinlar kasal bo'lsam Adashmasam ilk konsertingizda ham shu 40-41lar bilan chiqqanman o'sha paytda nasilka olib ketishgan. Hozir yo'q, hozir endi rivojlandi meditsina. Oilaviy doktorimiz shu yerda, lor vrachimiz shu yerda, har kuni qarab turishibdi. Yaxshi, mashalloh, yaxshi. Muxlislardan tashqari yana kimning fikri sizga qiziq? Ijodingiz haqida, konsert dasturingiz qanday o'tgani haqida? Menga boshqa odam fikri, menga muxlislarning fikri. Faqat. Men sizga bitta narsa aytaman. Sizga ijodkor nima fikr beradi? Ijodkor ijodkordi. Bironta ijodkor kelib o'rganish uchun bashanasini ko'rsatib o'tiradimi? Yo'q, o'tadi, bekinib ketishadi. Sababi ichi to'la fasod, o'rganish maqsad emas. Nimani olib o'z-o'zimga qilib chiqarsam ertaga dedi. Yo'q, o'zingniki bo'la olmaydi. 40 yildan beri qo'yilgan shablonda yurishibdi. 40 yildan beri aytilgan shablondan chiqmayapti san'atkorlar. Kavo ma obmanovi? Vy же i slushayte menya. Mana intervyularimni eshitib, mana iboralarimni qaytaryapsizlar, mana so'zlarimni qaytaryapsizlar. Yulduz bo'lmaysan, lekin baribir qaytaryapsizlar. O'zim bo'laman deb. U baribir boshqa yo'nalishda chiqadi, men har qancha mana qaytarganda. O'shaning uchun men aytayotganim, ijodkorni anaqasi menga muzikantlar bilan fikrlashaman. Mani eng katta kritikim mana shu odam bo'ladi, xo'jayinim. Turib-turib juda bir sasitib, juda bir og'ritib kritika qilib qolarlar, akamlar.
konsert dasturi o'zgacha ruhiyatda bo'ldi. Endi hamma narsada xato kamchilik bo'ladi. Ular yaxshilikka bo'ldi. Qaysidir joyda kimdir qanaqadir xato qilgan bo'lsa ham, u ham o'zini qanaqadir o'sha qanaqadir chiroy berib qo'ydi-da shu narsalar ham. Demoqchi bo'lganim, konsert ruhiyati o'tgan yilgidan ham juda ham zo'r bo'ldi. Aka, to'g'risi men to'g'risini gapiryapman. Nimaga deganda ko'z tegmasin, Dizapamlada bu yilgi energiya o'tgan yilgidan ham bir nima deydi, 2 barobar ko'proq, kuchliroq. Вообще men o'zim ham nima deydi, boya ham o'zlarga gapirdim, o'shani ijroda ham seziladi odam, yana kimdir yuragidan chalsa ham bilasiz-ku, ta'sir qalbingizga ta'sir qiladi. Bilib turibman, ovoz jihatidan ham, ijro jihatidan ham вообще yanadan nima deydi, anu объёмный boshqacha, endi orqadan eshitib baribir ta'sirlanasiz-da baribir. To'g'ri narsa to'g'ri yetib keladi deydi-ku, o'shanga o'xshagan. Вообще men o'zim mazza qildim. И to'g'ri, men eng oxirida chiqaman, lekin men shu 3-ta blokda o'tiraman, mazza qilib o'tiraman. Shu orqada tinglab har kuni eshitaman. Misol uchun nima deydi? O'zimga ko'p narsalar olaman, u yoqda endi ularni kimgadir nimadir aytib, u narsani ko'rsatib bera olmayman, lekin o'zimga men juda ham katta motivatsiya olaman, katta kuch olaman. Endi nima deydi? Yaxshilik ma'nosida o'g'irlayman. Nimada? Shu men endi opamlardan olaman-da, endi nima qanaqa harakat qilish kerak, qanaqa gaplashish kerak, qanaqa yurish kerak. O'sha 1-chi yil chiqqanimda ko'rgansizlar. Bu yoqqa tortganlar, u yoqqa yur, bu yoqqa yur, o'rgatganlar-da. Mana xudoga shukr, hozir ham endi kamchiliklarim yo'q emas. Hali ham ko'p. Nima xato qildingiz? Men juda ko'p xato qildim. 3-chi kun konsertda sizni chaqiryaptilar-da. Siz kerak bo'lgan joyda siz yo'qsiz. Mana o'sha manacha kech qoldingiz deb o'yladim yoki ataylab qilindi. Yo'q, u piar edi. Piarmidi? Ha, ya'ni ataylab qilindi. Ha, piar edi. Hammasi joyida, hech qanaqa yomon gap so'zlar, ha, hech qanaqa bir anular yo'q. Yomon qanaqadir voqealar yoki bir gap so'zlar, narsalar yo'q. Prosta xato deganda o'sha men o'zi har doim xato qilaman, baribir nima deydi? Xatolarim hali ham juda ham ko'p. Chunki uni opam biladi faqat. Ha, to'g'ri. Chunki jarayondagilar. Ko'p anaqalar eshitib turaman, yaxshi ma'noda dakkalar eshitib turaman. U menga naborot foyda, zararga emas, foydaga. Konsertda mehnati singan hamma-hammadan oxirgi kun xulosalarini so'ramoqchiman. Mana hozir 14 kunlik dastur xudo xolasa bugun nihoyasiga yetadi. Jami 16 seans bo'ldi. Aynan siz uchun nima qiyin kunlari bo'ldi? Nima qiyinchiliklari bo'ldi? Eng qiyin kunmi? Men Yulduz opamga
avvalo Alloh 100% ishonaman jonlida tur berishlari uchun. Eng mas'uliyatligi mana mana shu Yulduz opamga skvaznak yoqmasligi. Eng mana mana shu biz Yulduz opam ushab turishimiz kerak. Shirmani yopamizmi, pardani yopamiz chunki men o'zim shu yerda o'tirib shu pochka ketadi-da, mana shu sahnada raqqosalar kirib chiqadigan joy. Shu uchun qo'yildimi bu narsa? Shu uchun narsalar qo'yamiz ozgina to'sish uchun, lekin raqqosalar har doim har bitta ashuladan keyin kirib chiqqandan keyin bu narsa yo'q. Chunki men kuzatib turaman orqadan, bunda o'shasalar bilaman shu muzliklarda, lekin hozir kiyimlar e'tiborga olib, ustlarga bitta qalin narsa bera olmaymiz to'g'risi, lekin baribir asrab avaylashga harakat qildik. Endi ovozlari bo'yicha sovuqda baribir nafas oldilar, boshqa qildilar, yuvdirdilar. Bu yerda baribir mana bitta o'zimizlarni ichkarida juda ham opani asrashga, keyin o'zlarini saqlashga juda ham ko'p harakat qilindi. Programma tarafdan konsert davomida Yulduz opam qiynalmadilar. Chunki orkestr ham, chunki shuncha repetitsiya bo'ldi, mana ko'rib turdinglar. Har bitta notaga u bo'ldi, bu bo'ldi, baqir chaqir bilan to'g'rilanib, shoning xudoga shukr shunaqa tekis ketdi konsert. Opa o'zlari lekin aytayotgan qiynalgan joylar o'zlari bilan, lekin darrov shuni lechenya qilib o'zlariga qarab, opasini ham suvga chiqmay, yurmay, massajingizni oling, mana shunaqa deb turdik. Qolgan hammasi yaxshi. Endi kontrol kuchli bo'ldi, juda zo'r. Endi baribir endi o'zim opani yonida bu ham shaxsiy yonlarda bo'lganim uchun faqat bitta rejissyorlik yordam, rejissyor yordamchisi bo'lib emas, o'zlarini qizlari bo'lib turganim uchun ham ko'proq shu atrofdagilardan hozir yaqinlashmanglar, bakdanu nima kasal ko'p, yuqtirib qo'ymanglar, yotaldinglar, maskada yuringlar degan silxovkalar juda ham ko'p bo'ldi. Endi retro konsert bo'lganiga hamma ani o'tirib ani eski ashulalarni o'ziniki qilib olganku, hamma man to'rimda aytgandi borganda bir paytlar to'g'rimi shunaqa chiqib o'pkisi keladi, oxiri bir xil paytda Yulduz opam gapija tarqalib ketadi-yu, ani mana bunaqa devorda deydi. Lekin odamlar ham shu narsaga majbur qiladi gapirishga, chunki baribir shuncha odami kelib hammani turgan joyda bag'riga bosolmaydi Yulduz Usmonova. Baribir qayerdan keladi, boshqa qiladi, odamlar orasidan bakti yuqish mumkin, uyda kasal bo'lishi mumkin. Shu narsani men bitta narsani so'rab qolardim, mana seni imini YouTube kanalining orqasidan har bitta so'zni qo'pollikka yo'yish kerak emas. Nima aslında o'zi nimaga bu shunaqa dedi? Sal o'sha videoni perimotga qilish kerak edi. O'shanga qarab gapirishga o'tgan yil undan oldingi yil ozgina bo'lgan ozgina gap uchun ham portlatib yuborishdi. Lekin bugun ham bu safar ham bitta ozgina gaplarni darrov boshqani platformalarga chiqarib ortiqcha gapirishadi. Yo'q, oldin ko'ringlar. Bu to'q haqida repetitsiyada ham aytdilar. O'sha iminnani odam chaqiradigan videoni ko'rib olib, salla absurdat qilmalar, oldindan billar nima haqida gap. Xuddi o'zimda ham xuddi shunaqa narsada. Masalan, qattidir qo'pol gapiramiz, lekin boshqani shu narsani, boshini ko'rmagan odam bizi haqimizda fikrini bula bo'ldi, qo'pol sukadiga o'tib oladi. Lekin nimaga bizga provokatsiya qilayotgan narsani bilish, o'shaning uchun Yulduz opam ahamiyat bersin, Yulduz opam ahamiyat bermaydimi? Shunaqa odamlar bor. Endi bizga ular kim, nima maqsadda kelgan? Gapirayotgan joylarda deb baqirib yuboradi. Yulduz opam shunda ko'zini yumib ketyapti oxirgi paytda, chunki уже bilyapmiz, postanovka qilinyaptida. Endi men o'zim fikrim o'zlariga eshitaman demadim. Ko'zingiz yumib keting, indamang, deyapmiz. Bilamiz, shu to'rtlab gapirib qo'yamiz bitta narsa, keyin yana hammani ko'ziga yomon. Lekin bari Yulduz Usmonov, Yulduz Usmonov yomon ko'raman deydigani bor. Bari eshitadi, bari eshitadi. Bir paytning o'zida ham prodyuser bo'lish, ham turmush o'rtoq,
bu qay darajada qiyin, qay darajada oson, qaysi vaziyatlarda aralashib ketish mumkin ikki holat va aralashib ketsa nima bilan yakun topadi? Yaxshilik bilan yakunlashga harakat qilamiz, chunki jag'li chiqadi. Bu sahna uniki. Nima jag'li chiqsa uniki. Uyda meniki. Shuni hisobiga ligrovka qo'yib olaveramiz unasan, chunki bu yerda har xil jag'li chiqadi. U jag'li chiqqanda menga unga hech kim qarab o'tirmaydi. O'tirganda tushuntiraman. Mandaqa ishlar bo'lyapti. Uni muhokama qilinadi u narsani sirasi. Uni san'atkor buni joyi. Meni joyim emas. Meni joyim san'at aragi sahnaning orqasi. Biz yetkazib berishimiz kerak hamma narsasini. Shu masala. Xo'p, bu yoqda har qanday muammoli vaziyat bo'lsa, bari birinchi navbatda sizga siz bilan hal qilishadi. Shunday muammoli narsalar bo'ladiki, ovqat. Sochin har kuni bu yoqda bir qozon osh chiqdi, to'g'rimi? Har kuni ovqat bo'lishi majbur, chunki o'zingiz bir ikkitasi keldi-da, menga dedi, u yetmadi, qoshiq bor, ovqat bor. Endi plastmasi qoshiq 200 ta kelgan, 150-180 ta nima bor? Haligi kosa bor. İkisi qoshiq yo'q. Qani qoshiq? Yo'q. U kelyapti, meni qoshiq berdi. Men qoshiq yo'q, men bunda yemayman dedi. Kim o'nga ketdi? Sen dedi, bog'cha konsertida lavash yeb yurgansan-ku deyapman. Senga nima aloqasi bor dedi. Men 200 ta odamni kuniga bitta to'yxonaning oshini berib o'tiribman. Bu ne tolga 15 gün için, onun adını 2 ay barardı. Bunun haması juda katta agronomi narsalar. Yüzde biz etken narsası ki, onları berin, pulidan kaçmayın, avukat bersin, ihsanlı kılıyla, bakışa demek kılalımız yaptı. Avukatını yesin dedi. Misal için saat 4'da gelişedi, 5'de gelişedi misal için, hemen gelişedi. Uyudu yepkesi böyledi, yok şu 5'de avukat tarqatamız, yeğlerin. Şu maksadı da bu. Ya bunge gap buluş mümkün mü? Bugün biz gene başka yetmedi, kol deyedik. Ama örgünen kol, özü geçirdi, özü aslında kol deyiş geliyor. Topu doğru. Dışka zarar buladı. Topu doğru. Bir iki yıl tanafsız kılaman dediler. Onu bile bulmuydu. Onu bile bulmuydu. Onu bile bulmuydu. Çünkü biz gene davayı da varsa bu oldu da boşanadı. Şimdi tanafsız kılaydı degen sebebi başkalarına bir işlerse. Koyu iyilikçi, hakim kim getiririz, müşahit belirtirken buluşumuz, kim gel halakat kılın. Bana bir alt işler. Biz ham chunki 10 yil 15 yil dam oldik bular misol uchun. Nima bo'ldi? Hech bo'lmasa biz shashvar chiqib ketdi. Endi bitta narsani men aytamanki, qisin, lekin jonli qisin. Mashu durushbay xalqaro do'stlarga summasi bo'lmasin, jonli qisin, pulini qisin. Ha, qivoryapti. Men misol uchun aytayotgan narsa har doim aytib kelaman, o'zi 3 ta odam, 4 ta odam jonli aytadi. Bittasi Yulduz Usmonova bo'lsa, bittasi million yoki dizayn, bular jonli konsertlar. Ularga hech qachon 100% aplata qildirmash kerak. Ularga yarimini qilish kerak, chunki ular ijodkorlar. Qolganiga bosish kerak, 100 millionlab qilib qo'yish kerak. Hozir yarimmi? Ha, bizda yarimda, chunki 50% skidka qilib bergan bizga. Chunki boshqalarga bersin. Nimaga ularga skidka qilish kerak? Bitta fonogramma ketmash kerak. Fonogramma ketmagandan keyin jonliga pulini to'lasin-da. Yoki hali fonogramma to'lasin, 60 million, 100 million qilib qo'yish kerak. Bundaqa xalqlar do'sti saroyi joyi chet elda 10 ming dollardan kam emas. Siz Moskvada 25 ming dollar, Amerikada 13 ming, 15 ming dollar. Bir kuni. Bir kuni Ozarbayjonda qilgan konsertim 20 ming dollar bir kuni. Chunki hamma ham qilavermaydi. Chunki unga bilet sotib olib odam kirish kerak. Katta xolasini uyimas-ku. Keptirib 4 talik muzikantdan keldi, konsert o'tkazdi. Taji repetitsiya kelmaydigan san'atkorlar bor. Shu konsert kuni keladi. Ha, shuni aytgan. Bu yosh bola emas. Shu 5000 ta odam kelgan odam uni chuqur qabul qiladi. To'ydan kelib konsertga kirib, yana ketaveradi. Ha, biz bu yerda qilayotgan narsa har bir kelayotgan muxlis e'tiborini olishga harakat qilamiz. Joylarini, divanlarga o'tiradigan joylar hammasini almashtiraman men. Ko'rgan bo'lsa qiziq qilaman, chiroyli qilib beraman. Necha yildan buyon bu narsa? Bu narsa necha yildan beri bor narsa. Chunki u yulduzni biz hurmat qilib keldim, biz ham ularni hurmat qilishga majburimiz. U hayotda bo'lishi kerak. Chunki to'g'ri Durujba Narodov va Xalqaro do'stlar saroyi eski saroy, buni boshqa rekonstruksiya qilish uchun katta summalar kerak bo'ladi. Mana shunga yarasha qilayotgan odam konsertini qilayotgan sal e'tibor qilib qo'yish kerakda hamma narsasiga. Masalan, pul artish uchun men Adelni artadigan shvabralar olib kelamanki, uborsalar qiynalmasin deyman. Shunga hamma narsaga e'tibor qilish kerak. Chunki bu xona bu yerdan chiqib ketganda ana yomon konsert qiladi, ana shu egasi yomon degan narsa chiqmas kerak. To'g'ri, hammani ko'ngil ola olmaysiz, lekin qo'ldan kelgancha 80-70% odam ko'ngil olish harakat qilamiz.
Assalomu alaykum. Konsert juda yaxshi bo'ldi, zo'r mazza qildik. Rahmat. Energiya zo'r. Samarqanddan. Samarqanddan, ha, Payariqdan. Menimcha hammalaringiz yugonamiz. Ha, hammamiz yanga, qayinsingil shunaqa. Qo'shnilar. Butun oila bo'lib keldik. Oila, oila. Tabiiy ko'rish boshqacha ekan. Anaqada ko'rgan boshqa, tabiiy ko'rish umuman boshqa. Yulduz Usmonovaga birinchi marta. Qanday bo'ldi? Jutta boshqacha. Yo'q, kutuv qanaqa bo'ldi, konsert qanaqa bo'ldi? Nimalarda ko'rib, YouTube'larda kuzatamiz, u tabiiy jonli, umuman boshqacha ekan. Doim kelish kerak ekan tabiiysiga. Tabiiy ko'rish boshqa. Orzuyimizga erishdik. Bu yilda yana kelamiz, xudo xohlasa. Sahnam nar tomon ko'proq bordi, biz tomonga kamroq keldi. Buni aytib qo'yamiz o'zlariga, xudo xohlasa. Salomat bo'ling. Prezidentimizga rahmat. Yulduz Usmonovani bizga shunday xalqimizga mehnat sevar. Nima deydi? Tushundim sizni, zapretdan o'chganlar uchun. Ha, zapretdan o'chganlar bilan aytib berganlar uchun. Ha, orzu qilib kutganmiz. Mana xudoga shukr niyatimizga yetdik. Rahmat. Yuzlarga kirsinlar. Umrlari uzoq bo'lsin, tanjolari sog' bo'lsin. Yurtboshimizga ham ko'rsaymasin. Yuzlarga kirsinlar. Assalomu alaykum. Qarshi shahridan qudamiz bilan kelgandik. Yulduz Usmonova juda chiroyli konsert berdilar. Hammasi uchun katta rahmat. Aytgani keldi. Dunyo turguncha tursinlar. Juda ham xalqimiz olqishiga sazovor konsert bo'lsin. Bundan ham zo'r yaxshi-yaxshi ashulalar kutib qolamiz ishidan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmat. O'z yaxshi. Dastur qanaqa bo'ldi? Juda yaxshi bo'ldi. Juda yaxshi dam oldi o'zi. Doyatan joni sog' bo'lsin Yulduz Usmonovani ham. Bundan ham ali martabalari ulug' bo'lsin. Sen ham tanjoninglar sog' bo'lsin. Hamisha shunaqa yaxshi kunlar, yaxshi kunlarda uchrashishi hamma o'ziga ham Alloh nasib qilsin. Rahmat. Jonlaringizga umrlari uzoq bo'lsin. Konsert vashingiz super. Ani til ojiz, men ta'riflab bera olmayman. Bizga bilet sovg'a qilganlarga ming rahmat. Umrlik uzoq bo'lsin. Yulduz opam rahmat aytdilar-ku. Yulduz opamga ming rahmat. Haqiqatdan, chunki bu bilet sovg'a qilganlarga ham rahmat deb qo'ydi. Dedilar, jonlari sog' bo'lib. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Konsertga gap yo'q, baho bera olmaymiz. Butun bizning negativlar chiqib ketdi, sog'lig'imiz tiklandi, mazza qildik. Bizani taklif qilgan shu bizga bilet olib berganlarga Alloh mukofotlarini jannatlari bilan siylasin. Yulduz xonning san'atiga yana san'at qo'shilib, bizada primadonna O'zbekistoni bo'lib gullab yashab yursin. Dunyoda primadonna bo'lsinlar. Bu pozitiv bizga bir yilga yetadi endi inshaalloh. Rahmat, rahmat. Sizlarga ham rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Konsert qanaqa bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Yulduz xon bundan ham obro'si bundan ham baland bo'lsin. Hamma maqtayaptida, yomon tarafi ham bo'ldimi? Yo'q. Prezidentimizga rahmat. Shunchalik sharoitlar yaratib beribdimi? Rahmat. Zo'r. Rahmat. Salomat. Salomat. Yes, Qozog'istondan приехала специально на концерт Yulduz Usmonova. Очень красивый, красивый оформление, всё красивое. Я прям рада. Qashqashaman yana. Shukrlarda Xudo xolasa. Ketilmaydi xotiramay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga ham konsert juda ham yoqdi. Xursandmiz. Hamma pozitiv energiyada 40 yosh, 20 yoshga yanada yoshardik. Konsert bomba. Faqat tog'amiz sovg'a qildilar. Yanada energiyaga to'lib ketyapmiz. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. Mash qizingizga ham rahmat. Hammangizlar sog' bo'linglar. Hamma g'o'zalarni yaxshi kutib olsin. Haydari hammasi yaxshi bo'lib. Hammamiz prezidentimizga katta rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Yana kim gapiradi? Mana bir gapirmoqchiman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Konsert dasturi qanaqa bo'ldi? Gap yo'q jonim, juda ham zo'r. Oldingdan ham zo'r. Shunaqa mashin zo'r deydi Yulduz xonga. Gap yo'q, mazza qildim. Rahmat sizlarga. Menimcha avvalgi konsertlarga ham kelgansiz. Men har yili kelaman. Kelinim Didoraxon baraka topsinlar, doim bizni olib chiqadi. Qay darajada o'zgarish bor? Nima plyuslari, nima minuslari bor yillarda? Yo'q, hammasi plyus. Baraka topsinlar. Rahmat. Juda ham mazza qildim. Rahmat, juda ham, juda ham. Rahmat sizga ham. Juda go'zal o'tkizdi. Go'zal, rahmat. Bundan ham yuksalaversin. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Har yilgi muxlisman, har yilgi hech bir konsertlarni qoldirmaganman. Bugungisi juda ham, bu yilgisi juda ham bir ajoyib tovur. Hamma eski xotiralarimiz ortga qaytgandek bo'ldi. Juda ham chiroyli konsert bo'ldi. Rahmat hammangizga. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Konsert juda ham zo'r bo'ldi. Energiyaga to'ldik. O'z Yulduz opani men juda ham yaxshi ko'raman. Qo'shiqlarini eshitib, juda ham xullas yoqadilar menga. Ijodlariga omad, sizlarga ham omad. Charchamanglar. Salomat bo'linglar. Rahmat katta. Ishlaringiz rivoch. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Konsert dasturi haqida bemalol fikrlaringizni bildirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum.
konsert başı bomba bo'ldi. Bizlar Surxondaryodan, Surxondaryodan keldik. Ataylab kelganmiz konsert uchun. Rosa yaxshi ko'ramiz Yulduzni. Ijodlariga omad tilaymiz. Surxondaryo issiq. Mazza qildik. Rosa energiya oldik. Mazza qildik. Borlaringizga shukr, mazza qildik. Rahmat. Qora qosh panjarada mana hozir so'ramoqchi bo'lganim, prodyuserlik bu alohida kasb, alohida ish va endi turmush o'rtoqlik ham alohida ish. Bu aralashib ketgan paytlari bo'ladimi va aralashib ketgan paytida nima ko'ngilsiz holatlar bo'ladi? Juda kamdan-kam, lekin aralashgan payt bo'lsa qirilishib ketamiz. Uyga ish olib kelmaymiz deymiz. Uyda o'shaning uchun gapirmaydi. Ko'chaga chiqib bir suydaningizdan sachat chiqib qolarlar, ovqatga chiqamiz. Mana ishda har kuni bir gapiz-a, mana yuradi, boshqa qiladi. Qandaydir bir ir xotin bir birimizni ir xotin ko'rmaymiz-da, yaxshi so'z u deymiz-da. Rostdan shunaqami? Ya'ni rostdan shunaqa uyga borganda. Shu o'z yo'liga. Ha, uyga borganda hayotim yaxshi so'z. Nima gap so'zlar? Deni boshqa yerda o'tirib. Aytdim-ku, hali. Yo'q, hali u boshqa edi-ku deyman. Chunki uydagi holat boshqa. Uydagi bir piyola choyning ustida ir xotin gaplashib o'tirgan holat umuman boshqa. Ishxonada seni ko'yningni avaylaydi, masalan dedik, konsert yaxshi o'tsin deydi, boshqa deydi. Anolar bilan urushgan bo'lsa, hammasini joyiga olib kelish kerak, to'g'rini gapirish kerak. Bunaqada endi balans tushadi. Uyda inaki har qancha kritika bo'lsa, har qancha yaxshi gap bo'lsa, anaqa bo'lsa uyda. Uyda ko'rishamiz. Lekin uyda ham ko'risha olmay qolsam, inaki alo deb yuboraman-da. Kamdan-kam telefon qilaman, lekin men bitta narsani bilaman. Hozir juda chiroyli savolda urdingiz, lekin aniqlik kiritib bersangiz yaxshi bo'lardi shu savolga. Mana bilasizmi, yonimda qancha erkaklar bor. Hammasi pul topadi yuradi. Qizlarimiz shunaqangi bir sayoz. Bular ko'pini 2-tadan 3-tadan bolasi yaqda bor, 1-tadan bolasi yaqda, 2-tadan xotinda ko'pida. Hali hammasi demayman, bor-da. Ajragan, boshqa uylangan, yana osilib oilasini buzib ana qilishadi. Sizlarga Yulduz Usmonovadan sir bilmaydi. Lakey lakeyligini qiladi. Lakey degani bilasiz nima? Narsiz tosh yuradigan odam. U siz qancha sir berasiz unga? Stolka skolko on visit. Undan ortig'ini bilmaydi. Так что Yulduz Usmonovaning sirini bilish uchun ularni ham ishga solib ko'rishadi, bilasizmi? Bir yurib ham ko'rishadi. Mana oilasidan ham ajratib ko'rgan kunlari bo'lyapti. Men aytayapman. Bola chaqasiga el bo'lmagan senga ikki dunyo bo'lsa el bo'lmaydi. Sen pul topasang bo'yningda o'tiradigan bo'lishi mumkin, lekin unga ko'chaga chiqqan qiz unaqaga ko'nmaydi. Agar ashlachiligiga o'xshamasa, eng kamida bitta boyga erga tegish kerak. Shu plan bilan chiqadi ko'chaga. Endi ashnaqalar osilishni boshlaydi. Mana erkaklarimizga aytamanki, qizlar, osilmanglar, gaplashib hech nima haliga bo'ladi, hech nima kutmagan holda. Hech nima kutmagan holda do'stona gaplashsa, nur ustiga nurlar bo'lsin. Lekin oilasini buzib, yonsa Yulduz Usmonova sirini bilaman, oilada. Bizda muzikant muzikantligini biladi. Hamma o'zining ishi. Mani vala-vala qilib sir, ushamayman sir, aytmanglar deganimga qaramaslik kerak. Mandan uncha-muncha gap chiqmaydi. Все, что мне нужно, у меня при себе. И когда надо будет, худо холоса, Аллахны изнила, любойны елкесіге яғдарама сахнада. Ошан үшін хеч ким Yulduz болалмады. Чүнки все приемы у меня при себе. Konsert dasturingizni birinchi kunida bo'ldik, uchinchi kunda bo'ldik va mana bugun ham xudo xolasa bo'lyapmiz. O'rtada shamollab qoldim, qattiq shamolladim. Mana o'zini shamollashdi. Kelolmadi. Ha, kelolmadi. Va aytdingizki, muxlislari fikri men uchun eng muhimi, muxlislaringiz juda ham davoling. Va o'sha intervyu oldim muxlislardan, xudo xolasa ular fikri zo'r. Bo'lsa, siz anaqani ham qo'yib qo'ying. Haliga opi dedi-yu. Bu yil quchoqlashib o'pishmadim. Asosan imkon qadar grip yuqtirib ketaverdi. Ishonasizlarmi, har kuni tamoq yuvdirdim. Chunki ertaga konsert bor, ertaga keladigan muxlis ham bilet olib keladi. Unga ham ovozim chiqish kerak-da. Aslo va aslo boshqa ko'ngilga borishmasin. Faqat konsertni ehtiyot qilish, ovozimni ehtiyot qilish maqsadda anaqa qilmadim xolos. Bo'lmasam hammasi bilan quchoqlashib so'ramayman, hech kimdan xabar. Uni to'g'ri tushundik va xudo xolasa to'g'ri tushunishadi deb o'ylayman. Yana bitta holat e'tibor berdim. Umuman taqinchoq taqmasa ekansiz konsert payti.
Yok, ben takip geldim ya. Yok, ne madde sahne payda? Yok, ben umumen hayatta uzun kemden kem takamam. Toylarda takkanım sebebi köz gelip şunga çüşsün. Yok ama bu var. Deki onun maksat maktanışmaz. Hala kıladı deyip oylarken siz de mi önce sahnede müşahit kıladı deyip oylarken? Yok. Bana oza azalabat takın çakka mehir muhabbetim yok. Eğer bana bir de ştapıl köyle verirse ştapıl köyle bilirim çıkıyorum ben sahnede. Ben ettim o. Ben yırttık maykalarımı hem taşa varmıyım. Yangi nesemi verişim mümkün kim gelir? Milyon tuda milyon tuda day sigaret tuda buluyor. Daymayız tarım maykı. Ben şuna kal. Shuning uchun buni agar to'g'ri tushungan bo'lsangiz, men ham 55 dan keyin boshladim taqinish, to'g'ri kun aytdimmi? Katta xotin bo'lgan. Qizlar taqsa qattiq olib taqdi degan savol o'z-o'zidan tug'iladi. Ha, o'sha paytda ham bo'lganda bunaqa narsalar avvaldan demoqchi. Men azalab taqinmayman bilsiz. Rahmat, joni zamon bo'lsin. To'g'ri tushunasiz, sizga ham rahmat. Konsert dasturi zo'r o'tyapti. Ilohim Alloh quvvat bersin. Mana shu menga, yana hali kim jurnal, mana jurnalistlarda ham fikri vajna. Bular ham xalq bilan biz o'rtamizdagi ko'prikda. Kupriklerde aytış gerek. Küngül uzuyla. Lakin çekiyi alıp bozayım aytış gerek. Ben hemşe işte yürüyeyim ben bu narsanı ve kabul edeyim ben. Çekiyi aittim ama anahanlarımız hem aldın çekiyi alıp otup tank kılınlardı. Kemçelik mi aittilerdi. Şunu için şu aşka çeke yetip geldi şetke. Azizlerimiz hayacandan nefes omi haliden beri muzikantlarim orqamdan tirab turgandek taqib-taqib deb qo'shib e'tibor qilyapsizlarmi? Nafas olgani ham ko'rib berishmayapti. Ko'stimasin. Bu birinchi kun ertaga endinchi joyga tushib oladi, xudo xolasa. Hammamiz hozir tellab ketdi, qizlar bosh ham shapkalar ham bayoqqa ilingan. Yerlardan hozir munchaq terib yuramiz hammamiz shapkalarini. Lekin eng keragi samimiy bo'lyapti. Jivoy energetika degani, jonli degani shuda endi. Hozir uzoq yaqindan ozdir, ko'pdir gulab kelishadi. U gullarni mutlaqo va mutlaqo qabul qilib olishim shartligi bor. Mana eski muxlislarimizlar bilasizlar. Yuragimizni kengroq qilamiz, siqilmaymiz. Hali oxirida yana hali konsertga yetib kelayotganlar bo'lyapti hozir. Hani üçüncü blok başlanadigan bular hali ham kelyapti de. Shuning uchun to'g'ri tushunamiz. Gullarni qabul qilib, faqat iltimos rasm qilib qo'ldan tortmanglar. Chunki hali üçüncü blok ham ishlash kerak. Men ham 16 yoshda emasman dedim. Marhamat, hurmatli azizlar, faqat iltimos haqiqat aytgandek, qo'ldan tort, rasmga tushing. Bitta o'qing, inshaalloh, iltimos. O'qingiz mana o'qib turing kerak. Marhamat, hurmatli azizlar. Bu dastelerini konferansiyle bulur. Fakat ihtiyaç vakitler, distansiyle. Aha. Bir rahmet, blok gibi bir rahmet, salaman boyuyla. İhtiyaç vakitler. Komşu, oracan, komşu. Bu kiri kesin bana o fitriyle gelir. Eyvah. Rahmet blok gibi bir bereket adıyla. Salaman boyuyla. Gülde açılı yürüyle. Gül hakkıma gelen hücre hakkı olmayana özüyle gülsene. Sana özüyle gülsene. Hiç hücre hakkı olmayana. Çünkü benim anlamda. Bereket abiyle. Güle çürü abi. Gözlerimizin salaman boyuyla. Rahmat yakıbanı için rahmat. Qor yog'di, Allohning rahmati yog'di, nima bo'ldi dedi, ochilib o'tiringlar. Eng keragi, men sizlar uchun xizmatga tayyorman.
ölmeyi koyan canlar mübarek olsun. Konsert hemşe devam bulursun. Sağ olun, devam. O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonova qarsigilar. Xo'p, Yulduz Usmonovani konsert dasturida ko'rayotgan kam sonli san'atkorlarimizdan birlarisiz. Deyarli san'atkorlar ko'rmadik. Xo'p, fikrlar qanaqa bo'ldi? Konsert yaxshimi? Nimalar yoqdi, nimalar yoqmadi? Endi sizdan hozir savol qanday bo'ldi? Bu savol. Albatta. Savol menimcha noo'rin bo'ldi deb o'ylayman. Bu ikkinchi tushishim. Birinchisida ha, bu yilning hisobida ikkinchi tushishim. Birinchisida orqada o'tirdim, joy yo'q edi. Bugun zo'rg'a joy topdik. Maza qilib tushdim. Birinchisida ham hovli qilib ketib, nima deyirdan uni emotsionalni bo'lib to'lib ketaman-da, to'lqinlanib ketib qolaman-man. Xursand bo'lsam ham boshqa odamga bo'lmaydi. Juda qiyin masala, lekin onamni sahnada ko'rganimda to'lqinlanib ketib qolaman. Xursandligimdan yig'lagim kelib ketadi. Yig'lavoraman ham. Ashula yaxshi bo'lib tursa ham, xursand bo'lib o'ynab yursa ham, xursand bo'lib yig'lab o'tiraveraman. Yoki xursand bo'lib birga baqirib ashula aytaman. Keyin onamligini unutaman-da, keyin u Yulduz Usmonova deb muxlisi sifatida qarayman. Keyin uni muxlisi sifatida esimdan chiqazib qo'yib, qo'shig'i ichiga yashagan zamonlarimga qaytib ketaman. O eski o'ylarimga o'taman. Xullas kalom aytdilar-ku, sallani ota-oningdan salla menga esdalik bo'lgan salla, sallan bolalaringdan salla o'sha biz o'sha keyingi pokoleniyalari bo'lsa kerak-da. 3-chi va 4-chi pokoleniya. Mashalloh deb o'tirdim, ko'z tegmasin deb. Misolda yoqdi o'zingizga. Savolingiz noo'rin chiqasmi? Siz faqat emotsiyani so'rashingiz mumkin xolos. Nostalji konsertlari bu ikkinchi marotaba bo'yapti. Adashmasam, birinchisida nasib etmagan edi tushish, lekin mana ikkinchi konsertlarda nasib etdi. Juda ham mazza qilib o'tirdik. Nilvar fam gaplariga qo'shilaman. Haqiqatan ham o'sha yoshlik davrimda, shu maktab davrimdan o'sha nima desam bo'ladi, nostalji bo'lgan qo'shiqlarini eslab, o'sha paytlarim esimga tushib, mazza qilib hordiq chiqardik va havas qildik. Bizga ham nasib qilsin ilohim. Shunaqa chiroyli konsertlar qo'yish. Assalomu alaykum, salomatmisiz? Keling sizlar. Keling. Ma o'zi intervyu bermoqchi bo'lgan odamlar yugurib-yugurib kelaveradi shunaqa. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, omonmisizlar? Rahmat. Avval yugurib kelganlar uchun kattakon rahmat. Konsert dasturi qanaqa bo'ldi? Necha yildan buyon Yulduz Usmonovani bilasizlar? 3 yildan beri kelamiz. Juda xursandmiz. 1 yillik motivatsiyamiz olib ketamiz. Juda xursandmiz. Rahmat, rahmat. Hammasiga rahmat. Zo'r, zo'r. Nimadir minus tarafi? Ha, yo'q. Minus bo'lgan yo'q. Zo'r bo'ldi, zo'r bo'ldi. Har yili kelamiz. Biz 4 ta opa singil har yili kelamiz. Qarshi shahridan. Rahmat, rahmat. Umr uzoq bo'lsin. Juda ham zo'r. Martabasi bundan ham ulug' bo'lsin Yulduz Usmonova. Sog' bo'linglar, sog' bo'lsin. Juda ham yaxshi motivatsiya olib ketyapmiz. 1 yillik motivatsiya olib ketamiz. Kelasiz yana kelamiz. Xudo xolasa, rahmat. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Salomatmisiz? Omonmisizlar? Juda ko'p intervyularingizni ko'raman. YouTube'da kuzatib boraman sizni. Rahmat. Mana intervyu berish ham nasib etyapti. Samarqanddan keldik.
Hazır bu yıl 7. Mart'ta kirişimiz. Her yılı kilimiz. Nasıl olsa konsert için. Yeneyem yükseklikte koşuyorsun. Her dönem balalarını, nivelerini hızını kursun. Şu 7 yıllıktaki kaç derecede özgürdü konsert? Bana bu kana kabul de. Her dönem yeniden yeni motivasyonumuzu alıp gidiyoruz. Kursanımız berber 5'te 5. Sağ olun size. Assalamu alaikum. Ben Kukallik ben. Ben Yıldız Khan'da. Bu adelikler ben. İlahım sanatlar gene sanat kuşulsun. Umurları uzağa bulsun. İlahım bellerini, nivaralarını, vaxt kemallarını kurup yaşar. Nasip kısın. Bana şimdi yaşta hatta uçurumu bitti. Nima haligi nima raqslariga ham og'zing ochilib hayron qolasan. Shunday san'atni bergan Allohim, ilohim bundan bag'iga ham sog' bo'lsinlar. Ko'p yillarga sog' salomat bo'lib xalqimizga xizmat qilishda charchamasinlar. Rahmat sizlarga ham o'g'lim, rahmat. Xo'p. Fikrlaringiz qolib ketdi. Yo, fikrlarim Yulduzxonga muvaffaqiyat tilayman. Har yili kelamiz, juda ham xursand bo'lib chiqib ketamiz, zavqlanamiz. U kishining shijoatiga, g'ayratiga qoyil qolamiz. Biz tengi, lekin u kishining bitta harakatini bizlar qila olmaymiz-da. Alloh ziyoda qilsin, charchamasin, oilasini, farzandlarini, nabiralarini sevikli buvisi bo'lib, yildi xizmatidan qormay, charchamay yuraversin. Ko'z tegmasin. Sizlarga ham ishlaringizga muvaffaqiyat. Assalomu alaykum. Salomatmisizlar, omonmisizlar? Kimi konserga kelganlaringiz bildingizmi o'zi? Yozo Sumanov. Qoyil, qoyil. Sizlar bilasizmi? Ha. Qo'shiqlarni ham yoddan bilasizlarmi? Aytib bering. Yozo Sumanov kafedraga yig'ib nakatsat. Rahmat kattakon. Salomat bo'linglar. O'g'li, fikrlar bo'lsa bemalol. Davay, qavaritsi Sofiya, Semina. Konsert juda yaxshi bo'ldi. Rahmat kelganimizga. Bizlar Qozog'istondan kelganmizlar. Ataylab konsert. Konsert uchun. Konsert juda yaxshi bo'ldi. Yulduzmanova katta rahmat deymiz. Sofiya, давай скажи. Мы приехали из Казахстана сюда. Мы здесь уже 2 дня. Мы были на да, в Чимкенте. Мы были уже на двух концертах, этот и ещё вчерашний. Нам очень понравилось просто. Вначале, конечно, знаете, вот такое вот, что когда вы боитесь выступать, когда видите, что все танцуют, но вам очень хочется, и знаете, в этот момент просто я вам советую, что лучше выйти и станцевать, потому что такое бывает не каждый день, и вы можете, в принципе, и дома у себя посидеть, поэтому просто слушайте свое сердце и давайте. Да. Кайфуйте. Мы приехали из Чимкента. Просто бабушка не захотела его вот. Рахмат. Рахмат кеттеген. Саламат бөлінгер. Есен-аман, юллардан есен-аман етіп орынгер. Приходите, не пожалеете, просто самый лучший концерт. Рахмат. Особенно танцуйте. Я люблю Дусманову. Концерт дастыру қана қабыл. Рахмат кеттеген. Танжаны соңы. Енді ютубларда көрамыз сізді. Концерт жүдеям зор болды. Юлдызхан, енді бәрбір Юлдызхан. Хамеша, яна ұзағы иллер шынақа күш қуатке толып концерттарды беріп, xalqni xursand qilib yuraversin, tanjoni sog' bo'lsin. Biz ham mana ancha o'zimizga kuch-quvvat oldik shu konsertdan. Xullas, mana bugun bizlarga intervyu bergan muxlislarning barcha-barchasiga kattakon rahmat. Nimadir o'sha texnik nosozliklar tufayli, nimadir o'sha nima deydi? Baribir kimdir ko'rinib qolgan bo'lishi mumkin, ko'rinishni xohlamagan odam. Bular uchun biz uzr so'rab qolamiz, lekin hamma-hammaga samimiyat uchun, samimiy intervyular uchun kattakon rahmat. Xudo xolasa sizlardan yana intervyu olish nasib etsin. Bu qanaqadir kadrlar kesib tashlanmaydi, borini boricha qo'yiladi. Nimadir o'sha sizlarga yoqmas, yoqmaydigan kadr bo'ladigan bo'lsa, uzr so'rab qo'yamiz oldindan. Rahmat kattakon. Ağzını kuştan
Kayfiyatlarını juda ehtiyot qilasizlar da butun jamoa. Ha. Qaysi kun kayfiyatlari yaxshi bo'lmadi, qaysi kun yaxshi bo'ldi? Endi albatta kayfiyat konsertga ta'sir qiladi. Hatto o'zim ham konsert oldidan intervyu qilishga qo'rqib turaman. Sababi kayfiyatlarni buzadigan endi bir savol bo'lishi mumkin yoki bir xotira reyslarga tushib qolishi mumkin. Keyin yaqinlashmaydiman. Shuning uchun mana bugun keldim. Eng oxirgi kunda intervyu oldim. Shu kayfiyatlar qaysi kunda yaxshi bo'lmadi? Boshida to'g'ri qilsan, kelmay. Boshida o'zi shunaqa bo'ladi-da. Boshida kelib bo'lmaydi. Chunki ba'zi yo'lda repetitsiyada ko'rganimizdan keyin bu yoqqa kelganda bu salovati bor-da. O'tdi kirib olib mana mana shu zug mana shu apparatdan birinchi boshlanadigan narsa mana shu ovoz. Buni ustida 4-tasi, 5-tasi turadi. Har bitta vokaldagi, xordagiga mikrofon qo'yiladi. Daj mana mana bitta asbob bor. Hali agar kamera kirsa ko'rasan, barabanda uch burchak narsa bor-da. Bu ana indiski ashulaga o'xshaganda ting etib chalib qo'yadi. Bilmayman uni nechta notasi bor, lekin kerak shu sahnaga. Shuning uchun ham bitta mikrofon qo'yilgan. Har bitta notani eshitib mamı kam yok ki mamı kop, mamı balam bop keti bir ton şur bir ton şuna kadar asa cüdeyem kop. Opa da. Bir dakika çıkana ki masumla cüdeyem kottu bop keti, rak osala deyem. Rak osala hem yugurup kalıp keç kola da demey, onun onun nege kim durdu mıdır boğuluş keti. Üçen için başta bir iki gün ben ozun müracaat kılın dersi keti, ozun yem ettim. Hazı kemi turuyla, cahayı geç, şu asan hemen asa deyen dersi. Ben şimdi ahıra da kaymağını yegeni geldiyle, şuna kadar oldu de. Albatta. Qarang, Braziliyadan ortiq odam harakat qildi-da. Har bitta odamni kelib ketishi hammasi nazoratga moslida. Nazoratini o'zini rahbariyati bor. Masalan, orkestrniki, xorniki, yulduz guruhiniki, raqqosalar hamma rahbaridan so'rab olinadi. Kelmagan. Agar ularda kimdir kelmasa, endi har kuni shu qiz chiqdimi yo shu bola ashlay totdim degan narsa ular kontrolni o'zi oladi. Lekin hamma chaluvchilar kelish shart. O narsa endi ovoz masalasi bo'yicha ular xorda turadigan bir-birini o'rnini bosib ketishi mumkin, lekin sozandalar, orkestrlar bo'yicha baribir hamma kelish kerak, chunki hammasini o'zining ishi bor, o'zining liniyasiga qarab taxlangan. Qatta qanaqa aytiladi, nima qilinadi. Shunaqa. Omad yor bo'lsin. Keyin yana bitta narsa, mana oxirgi yillar ichidagi boshqa konsert dasturlardan aynan Yulduz opani bu konsert dasturining farqli tarafi nimada bo'ldi? Oldingi konsertlarda yangi ashurlar juda ham ko'p bo'lardi-da, xalqqa u narsani singdirib olish uchun vaqt kerak bo'lardi. Keyingi konsertda ana ashurlaringizni eting deb so'rashardi-da. Hozir 2 yil oldin eslasang, retro konsertdan berildi. Endi opani muxlislari aytadilar va onalardan qolgan bolalar sizlar, mana muxlislarimizlar. O'shalar ana yoshlarcha hozirgi zamonaviy ashurlarni sal anaqami Yulduz eski Yulduz ashurasini eshitganligi bir to'la ikkita konsert emas, bitta qilaydi. 3ta blok nostalji, bitta blok yangi ashurlar talablariga binoan bo'ldi. Nima aytdi deyiladi. Shunga qarab aytib, o'yin kulgi hamma shu hech kim tugadi konsert desa, o'rnidan turmaydi. Bugun guvohi bo'lasizlar. O'rnidan turmaydi. Oxiri bo'ldi, yig'ishtiringlar, barda tushsin degandan keyin turishadi. Shunchalik yaxshi ko'rishadi, umrlari uzoq bo'lsa. Albatta. Shunaqa. Sizga ham kattakon rahmat, charchab qolmang. Oxirgi kun ham muvaffaqiyatli o'tsin. Iloyim. Endi tanaffus qilaman deyaptilar, tanaffus qilmasinlar iloyim, konsert borasida. Hozir shunaqa deyaptilar. Endi o'zgarishi ham mumkin. O'zgarishi ham mumkin. Mana Mansura Galiyev qilamiz konsert, bosamiz deyaptilar. Xudo xolasa yangi ashulalar даже mana 1 yil ichida bo'lgan premyeralar ichida etilmagan ashulalar qolib ketdi. To'g'ri. Chunki men boshda aytaman, 40 dan oshuv ashulalar tayyorlangan edi. Uje 3 soat, 4 soatga qarab ketayotdi. Qanaqa bo'ladi? Bir xil kunlari 2tadan konsert uspet qila olmaymiz deb qisqartirib, keyin so'ralgan qo'shiqlar deb oxirida aytib beraman dedilar. Shunaqa. Endi xudo xolisi opa charchab qolganlar uchun bugun endi suvda ozgina shar shamollarga degan bo'lsam, lekin bar opada shaxt katta. Ana nima san ijodkorlar, baribir primadonna axir. Qilaylik xudo xolisi. Biz yonlardamiz, har doim sog' bo'linglar. Xullas, bu holat ham menimcha faqat va faqat Yulduz Usmonovani konsert dasturida bo'ladi. Konsert dasturi 14 kun bo'ldi umumiy hisobda, 16 seansdan iborat bo'ldi va har konsert dasturida mana shunaqa bir qozon osh damlandi. Har kuni. Chunki bu yerda 150 tami, shu 150dan ortiq odam bor. Bir ikkita idish ovqat bilan bu yoqdagi odamlar to'ydirib bo'lmasdi, shuning uchun qozon ovqat keladi va shuncha odamga ulashiladi. To'g'rimi? Ikkita seans bo'lgan kunlari xuddi shu narsa
ettik. Ha, şunaqa. Çünkü er talabdan kelinadi, repetitsiya qilinadi çünkü canlı icra, canlı konsert. Nima deydi? Mana hamma ko'ras, hamma xursand, mazza qilib ovqatlanib, hamma axir ino. Xudo xolasa bugun eson-omon. Xudo xolasa oxirgi kun tugatib olinsa zo'r bo'ladi. Endi ovqat bo'lmasa ham bo'lmaydi chunki 10 va 20 larigacha davom etadi. Hammaning qorni och qolishi mumkin bu yoqda. Bu yoqdagilar sahnada mehnat qiladi. Hayajonda bo'ladi, ovqatlanmasa bo'lmaydi. Bemalol ovqatlanish jarayonini ham olsangiz bo'ladi. Bu 16 gün hakikaten ham xonadon egasi sifatida mehmonlarni bir chin mezbon sifatida yaxshi kutib olasiz. Bunga gap bo'lishi mumkin. Harakatim shu bo'ladi. Pastdan shunaqa narsa qilaman. To'g'ri, to'ppa to'g'ri. Kelgan misol uchun shunaqa narsa bo'ladi. Biz ko'rish olmasdan ketib qoladi, so'rashmay qoladi-yu. Men olib kelaman qaytarib, keling deyman. Men buni ko'rishib qo'ying. Siz xayolingiz boshida ko'rish olmadingiz, bu muxlis. Hozir bitta buni ko'nglini og'ritib kelsangiz, borib bittasiga yetadi, bittasi 10 tasiga yetadi, u yetib borgancha Yulduz Usmonova kibrli ekan deb borishadi. Shuni hisobini olib beraman. Men pastdan shunaqa qanaq turamanda. Ko'z salmini yo'q qolsa, keling opajonim, siz xavotirmang, bu biroz xayolda bo'lgani uchun rasmga tushirib, chiroyli gapirib jo'natib olishga harakat qilamanda. Kibrlik bularga emas. San'atkorlar kibrlik qilish kerak emas, chunki san'atkor pulini berib chaqirtirib ashula yetiradi. Bo'ldi. Chunki bundaqa ayollar hammasini yonidagi atrofini bor, atrofi chiroyli qilib patnajizda hammasini chiroyli yetkazish kerak. Ko'chadagi musur gaplarni san'atkorga olib kelib, san'atkor ishini qila olmaydi. Internet ishlab o'tiradi, bo'lmasa boshqa ishi nima? Yaxshi hech qanday ish qila olmaydi ular. Bilaman, konsert dasturi paytida budjetingiz doim ochiq bo'ladi. Sizda ochiq. Taxminan qanchadan qanchagacha pul sarflaysiz bu safar? Taxminan bir 5 milliarddan oshdi-yu menimcha. 500 ming dollar. Yo'q, unda bo'ladi. Shunda obyomli narsa. Obyomli juda katta narsa. Bu hali bu oddiy ovqat o'ziga kuniga 5-6 milliondan hisoblasangiz, bir oyda qancha bo'ladi? 2 oyda 3 oy to'g'ri ovqat yedirdim. Bir oyda bir kunda 5 million 6 million pul ketadi. 3 oyga ko'paytiring. Katta summa bu. 300-450 million pul ketadi. Yana taxminan bir 10 kunlar qo'shimcha konsert berishingiz mumkinmi? Masalan uchun bir yil ham katta konsert bo'ldi, ham retro konsert bo'ldi. O'sha yil may oyida retro konsert ham bo'ldi. Taxminan orasi bir oyda. Ha, bir oy. Bir mayda o'tib ketdi. O'sha deylik bir 25 kun 30 kunlab ham konsert berishingiz mumkinmi? Yo'q, bunga nima xalaqit qildi? Yo'q, xalaqitda birinchidan olishadi kunni. Ha, kun yo'q edi. Kun oladi. Misol uchun bizdan keyin kim olgan bo'lsa, oladi. Uni san'atkorga qizig'i yo'q. Men kun oldim, bu odam kelmay qolsa men nima qilaman degan narsani tushunmaydim yo'q. Kalla sabrajat qilmaydi. Bu ertaga sahnaga men pastdan konsertdan oldin ko'chaga chiqaman. Hamma biletlarni yig'ishtirib olaman, ba'zi paytda sotib olamanki, shtobi sahna to'lishi kerak. Shu sahnada bitta joy bo'sh qolsa, san'atkor ashula aytayotgan nimaga u joy bo'sh deb fikru kayfiyat tashaladi. Bir qilarman, hayron qolaman, yarim zal ashula aytayotibdi. Bu qanaqa san'at, men tushunmayman ba'zi paytda. Endi shunga harakat qilamizki, buni ko'lini sindirmaslikka. Deylik o'sha bir yil avval yoki undan ham avvalroqdan 20 kunga 25 kunga olib qo'yish imkoniyati bormi? Yo'q, olish imkoniyati bor. Endi ba'zi narsalar jonli konsert bo'lgandan keyin bor. 15 kun, hozir 14 kun ikkita qo'shilgan. Bozor kunlari qo'shtirmadim. Chunki to'g'ri shanba kuni qilgan sabab ishdan chiqqan odam ertasi kuni bozor kuni uyga boradi, dam oladi. Bozor kuni konsert qilayotgan odam kunduzi odam keladi-da uyga borgancha uchun bozor ham ertasi kuni ishi bor. Hammasi shuning uchun biz shanba kunga qilib qo'yganmiz, shanba kuni. Qo'shdik, ikkitani ham qo'shdik, unda ham mayli, rahmat shunchalik e'tibor qilib kelishyapti inson. Bunaqa narsa odamlarga har doim rahmat aytiladi, chunki san'atkor har doim joyida bilib turish kerak.
odamlar 30 kundan berishi mumkin konsert. Lekin zo'rlab berish bor, sizdan sotib olish bor. Talab qilish. Haqiqatan ham talab kir konsert dasturi. Talab va navbatdagi muvaffaqiyatli sonini o'zingizdan nechinchiligini bilmaydigan konsert dasturlaringiz bilan tabriklayman. Juda ham zo'r bo'ladi. Bu konsertim bilan Yulduz Bez bilan bir 700-800 konsert bo'lsa kerak. Chunki har o'zi chet elga borganda hammasi konsert qilinadi. Bu yer turishban o'zida mana 7 yildan beri konsert. Ondan avval ham eng ko'p kunlik konsert. O'zi menda bo'lgan paytini aytaman. 8 yil bo'lsa, 8 yil 20 kundan sanasangiz yetib kelyapti. Keyin chet ellari bor. Hammasi menda bo'ladi uni kontroli. Kirishi, chiqishi. Chunki hamma narsani olish harakat qilasiz. Nima kam, nima ko'p, qaysi nimalarni o'rganish harakat qilaman. Men har doim ijodini qilaman. Sahna orqasiga, chunki eng katta narsa qo'limda, buni yerga tushirishim kerak emas. Vazani yerga tushirib qo'ysa sinadi. Shuning uchun shu vazani ushlab turish kerak. To'g'risi internet zamoni kelib, hech kim bir-biriga xat yozmay qo'ydi deyishardi, lekin mana ko'ryapmiz. Menimcha shu kun o'zida shuncha xat kelgan. Ha, mana shu. Shu haqida gapirib bering dastavval. Avvalo assalomu alaykum. Sizni shu o'zingiz kanalingiz muxlislariga, qiziqayotgan Yulduzmonovani muxlislariga mana ko'ryapsiz xatlar. Konsert muharriri sifatida bu xatlar menga topshiriladi. Opamni qo'liga bersa ham menga beradilar. Chunki bularni biz hammasini o'tirib konsertdan keyin bir kun charchoqlar chiqqandan keyin buni biz qo'yib muhokama qilamiz. Kim nima niyatda yozgan? Kimdir yaxshi niyat qilib yozadi, kimdir yordam so'rab, kimdir yana boshqa narsa. Shuning uchun biz har bittasini olib boramiz. Mana mana kelgan, kechagi kelgan o'sha muxlisimizdan mana niyatlarini she'riy qilib yozib berishgan mana. Yana bittasi bor, 1.5 metrligi, Qozog'istondan kelgan. Men endi bilmadim, bugun sizlar kelishlaringni u ham bor, turibdi u ham. Aynan konsert dasturida keldi. Aynan konsert dasturida keladi. Masalan, o'sha gul olish jarayonimizni bilasizmi, opaga yordam beraman. O'sha paytda keladi, beradilar, keyin menga opa, "Ma, nimaga sop qo'y, keyin uni ko'rib chiqamiz" dedilar. Bir narsani aytmoqchimanki, mana shu muxlislarimizga ham men bir narsani ko'rsatmoqchiman. Mana ko'rdingizlar, mayda narsalargacha, mana oddiy kichkina qog'oz, biz bee'tibor bo'lmaymiz hech nimaga. Hamma xatlar oddiy, sizni yaxshi ko'raman, Yulduzim. Narsani ham shunga solib qo'yaman men. Chunki bu narsani erta kelib men egasiga topshirishim kerak. Bu egasi kim? O'zimiz sevgan san'atkor Yulduz Usmonova. Chunki Yulduz opamni muxlislari yozadi. Be'tibor qoldirishga haqqimiz yo'q. Hech qaysini tashab yuborilmaydi. Yo'q, yo'q, hech qaysini. Mana yana bittasi men papkada olmabman. She'rlar to'plamini bergan. Ular ham turibdi. Shu shoir ayolimiz berganlar. Bularni biz o'sha repetitsiya jarayonida, men repetitsiya xonalariga qo'yaman. Bularni hammasini joyi bor. Qo'yamiz. O'sha repetitsiya paytida bir ilhom kelgan paytda pani shunday pianinalar yoniga qo'yib qo'yaman. Kitob berishadimi, faylda she'r berishadi. Faqat qo'l yozma emas, aytib o'taman. Faqat qo'l yozma emas. Ana shulardan opa. Ha, albatta, ulardan opa foydalanishlari mumkin. Pechatlangan bo'lsa, o'zingiz bilasiz, xatosiz, chiroyli bo'ladi. Shunday o'qiydi. Ha, balki bir joyi tushib qolar. Shunga olib o'zlari qo'shiq qilishlari mumkin. Xo'p, konsert dasturi qanaqa o'tayapti? Mana misol 16 seansda ham siz borsiz. O'tgan yilgilardan farqi, umuman yangi konsert dasturini bugun xulosasiz-da, endi oxirgi kun. Oxirgi kunimiz bugun. Xulosa qilib bering. Bugun oxirgi kun desek, biz noyabrdan boshlaganmiz. Konsert programmasini yig'ishdi. Konsert programmasini biz qanaqa yig'amiz? Bizga kelgan talab va takliflarga binoan. Yulduz Usmonovani o'zlarining profillari bor, bilasiz, Telegram kanallari bor. Ko'p menga yozadi muharrirsiz deb. Shuni ichidan opaga mana mana qo'shiqlarni so'rashyapti deymiz. Ko'radilar, tortadigani bor, konsertga tortay, o'tkazib qo'ymaydigan qo'shiqlari bor. Shulardan olib, elanib, mana shu salkam 30ta, mana 26ta, 25ta bo'lsa, yana plus bonusimiz bor. 3ta, 4ta bonus. Salkam 30ta qo'shiq kuylanyapti. Jonli orkestr bilan bu har kuni 14ta kun, 16ta seans bu hazil ekan emas, jonli edi. Shuning uchun biz kerakli o'sha qo'shiqlarni tanladik. Albatta muxlislardan kelgan maktublarga binoan. Hech kim o'zicha batgan man yoki bir qo'shiqni man uni ayting deb yo'q, qo'shiqqa haqqimiz yo'q. Chunki bu muxlislar uchun bo'layaptimi? Eski yoshlik davrini eslash uchun nostalgiya bo'layaptimi? Shuning uchun bizam muxlislar talab va takliflariga binoan
mana shu hammasi qo'yilgan. She'rlar, qo'shiqlar o'shandan tanlandi. Sizningcha 16 sinfdan eng qiyini qaysi bo'ldi? Eng murakkab, eng qiyini. Bugungi. Bugungi. Chunki bugun qanaqadir to'g'ridan-to'g'ri efir bo'lganigami, ko'p o'zingiz ko'rdingiz mana ko'p siyomga shungami, hammamiz ozgina bar hayajonlandik. Qanday aytsam ekan, bugun ozgina cheklov bo'ldi. Hali biz ham bir bemalol anaqa, lekin aytaman kundan-kunga shunaqa chiroyli konsert ochilib bordi. Internet kuzatuvchilari o'zi ko'rdi. Shunaqa chiroyli ochilib, mana bugun Allohga shukr, mana oxirgi kun Zo'r TV'ga o'zlari ruxsat berganlar, onlayn mana sizlarga o'zingizlar ruxsat topsalar, shuni hisobini olganda biz ozgina baribir Nima deydi? Chegara bor, chegara. Shuning uchun eng bugun sal murakkabroq, chunki bugun yelkamizdagi eng katta turgan tog' og'dariladi. Noyabrdan beri programma yig'yapmiz. Mana noyabr, dekabr, yanvar, fevral 4 oydan beri shuning ichida yurgan bo'lsak biz oson bo'lmadi bu narsa. Bir konsertni berish, mana 150 ta, mana bu yerga kelganimizda ovoz rejissor ham yo'q bilan 200 tadan odam oshiq Yulduz Usmonovani orqasidan kun ko'radi degan bo'ladi. Mana shuncha odamni Yulduz Usmonov boqib kelyapti. Buning uchun bu ayolga Alloh kuch quvvat bersin. Bunaqa inson menimcha 100 yilda balki 1000 yilda bir tug'ilar. Bunaqa orkestrli konsert qachon bo'ladi? Buni endi biz hozircha shuncha biz har kuni kirib zalga kirib, to'g'ri aytsam tomoshabin sifatida chekkada turib bo'lsa ham konsert kuzataman. Bahra olaman, zavq olaman. Bunaqa san'atkor, bunaqa ijodkor menimcha bo'lmasa kerak boshqa. Аккумулятор зарядить, потом продолжим. Xo'p, 14 kun ortda qoldi, 16 seans ortda qoldi. Nima qiziq vaziyatlar bo'ldi? Endi har bitta qo'shiqqa maxsus alohida menimcha original raqs tayyorlandi. Nima qiyin vaziyatlar bo'ldi, nima qiziq vaziyatlar bo'ldi? Bizda konsert har doim qiyin o'tadi. Nimaga? Qiyinchilik emas, baribir har doim biz mehnat qilamiz va o'tgan konsertdan yanadan yaxshiroq, yanadan kuchliroq, yanadan chiroyliroq, jozibaliroq bo'lishga harakat qilamiz. Shuning uchun mehnat bo'ladi. Lekin sal ana qiyinroq joy bo'lgani o'tgan yil ham nostalji bo'lgan, to'g'ri. Ashulalar eski o'tgan konsertdan bo'lgan bo'lsa, lekin raqslarni biz boshqatdan qo'yganmiz. Yangi raqs. Umuman hamma obshiy olgan hamma raqslarni biz boshqatdan qo'yib, yanada chiroyliroq, yanada jozibaliroq, hamma yoqadigan darajaga yetkazishga harakat qildik. Ko'ngilsiz holatlar bo'lmadimi? Ko'ngilsiz nima misol kimdir oyog'i sinib endi bu bu safar xudoga shukr shunaqa bo'lmagan hech kim oyog'i sinmagan hammasi but-buton sog'-salomat ham 16 konsertni o'tkazib oldik qarang mana retro qo'shiqlarga avvallar ham raqslar qo'yilganda endi Yulduz Usmonovani avvalgi yillarda ham o'shalarni kuzatib o'rganib chiqildimi Men o'zim qatnashganman. Men o'zim o'rganganman. Nima qilaman o'rganganman? Nima qilaman o'rganganman? O'zim o'sha paytda bo'lganman, o'ynaganman, ijro etganman, men uchun bu qiyin bo'lmagan. Xo'p, konsertning asosiy qahramoni Yulduz Usmonova bu yilgi raqslarga qanaqa baho berdilar va oxirgi xulosalari qanaqa bo'ldi?
ular raqsga juda talabchan, chunki o'zlari ham yaxshi raqs tushadilar, tushadilar, biladilar ham, sezadilar ham. Ularga kimidir bitta qiz repetitsiyada bo'lmasa, mana bitta qiz yo'q deb сразу aytadilar. Alda bo'lmaydi, xolos. Mana bu qizning yengi, mana bu bola endi qo'shildi, bilinyapti buni, сразу biladilar. Keyin o'tgan yildan kimdir agar eskilar bo'lsa, mana shu bola o'tgan yilga qaraganda anaqa o'sibdi, mana bu qiz ham o'sibdi deb ularni ko'zida ham bola o'sibdi. Chunki yildan yilga biz uje asosiy sostav bo'lib qolganimiz uchun ular ham katta bo'lish, qachondir mana shunaqa katta bo'lganman. Endi ular ham shunaqa sekin-sekin anaqa katta bo'lishyapti. Vaqt, tajriba kerak. Eng muhimi ularning xulosasi yaxshimi? Xulosa ham o'zlari ham agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu yil konsertda o'zlari ham biz bilan qo'shilib o'ynaganlar. Hamda menimcha endi o'zlaridan so'rasangiz, menimcha o'zlari aytib bersalar. Chunki menga nisbatan hamma narsa yoqib, to'g'ri jarayonda nimadir o'zgarishlar yoki mana bu yerda mana bunaqa bo'lish kerak-ki, mana bunaqa mana bitta qilaylik bergan qarasan, eshit ko'rguncha san qanaqa ko'ryapsan, shuni biz maslahat qilib jami bitta joydan fikr chiqib, uje ancha yildan beri birga ishlaganim uchun bizning fikrimiz ham bitta joyda chiqadi. Bitta his, bir xil his ham qilamiz, chunki biz bir-birimizni his qilamiz. O'shaning uchun bu tarafta qiyin bo'lmadi. Спасибо, оркестр, ребята мои, ансамбль танцевальной группы. Мой нижний поклон, примите. Мы все, вместе объединились, и у нас получился концерт. Вот самое главное, никогда завтра не забывайте, что мы отдельная группа. Мы все вместе делаем одну музыку, и мы все вместе строим нашу великую музыку. Это самое главное. Вы все молодцы. А теперь мы Амаранта, там мы ждем. Всех у вас оркестр тоже. Те, которые лялечки нету, приезжайте, там будет. Вечер продолжается. Спасибо всем! Урбаты Мухисаль Дегенли, Петта Рахма, Салам Адмурина, Дети Маручин. O'zbekiston xalq artisti Yildizxonim Usmonova juda chiroyli konsert qo'ydilar. Qanaqangi o'zingiz ham sezgan bo'lsangiz kerak, tez o'tib ketgani qolgan, odam bilmay qolay. Zerikarli narsa sekin o'tadi, zo'r narsa tez o'tib qoladi. Shunchalik mana 16 konsertdan ko'z ochingungacha bir-bir so'z ketib qoldi. Oxirida hammangiz guvoh bo'ldinglar, odamlar qanaqa hal o'rnidan turib, qanaqa o'y kuryotgani. Hamma narsa jonli bo'lganligi, xalq juda ham mazza qilib, juda ham bir nima deydi, bomba bo'ldi, zo'r bo'ldi. Ilohim umrlar uzoq bo'lsin, tanlar sog' bo'lsin. Ilohim shuni men o'rtada ham aytdim, bu ayolda energiya juda ham ko'p ko'z tegmasin, chunki jo'rasi batareya edi bu odamda, batareyasi bor. Shuning uchun ilohim zavodi bor, ilohim ko'z tegmasin, umri uzoq bo'lsin.
Maşa hamı işleyen cemaa, hürmetli sazandılar, orkestr, rakkasılar, hamı kim şu yer işleyen misin? Hamı rahmet. Ali Bey kim iyi rahmet? Sahne karısın, Ali Bey'in boşuna sürdü. Çocuğun hanım dedim ya, ne o başı kaldı. Çocuğun, bu Ali Bey'in boşuna. Ali Bey, bana maladet. Juda chiroyli xizmat qilishdi. Ayniqsa buni oxirida dunyo qo'shig'ida o'rtada shamanni qilgani ko'ra hamma mazza qordi. Shaman bo'lsa ham sakrab-sakrab. Bugun bo'lmadi, chot odamni so'rasizlar. Chunki yuzda pasovaring, umringiz zo'rsa. Qatta, qatta mana olib kelinglar. Anaqa, qatta, qatta, qatta. Ha. Bakalçılar aşağıdayız. Bakalçılar. Bana kanalda üstüm ben. Bir pişak gelin. Bu masalsı pişak koyduk. Pişak geldi bir pişak. Çok ustası var mı afiçantlarda? Geriler iki kişi hani? Gelip hamasını iki kişi de iki kişi de bir an bu arbette. Bana bıçağını yapma, olmaz ki neydi?